Cobalt bor ekan, yili 2015 yil, Ravon Nix. Xo'p, 90 million aytilyapti, kelishtirib beradi mana. Sakadiskga balonlari ham yangi turibdi. Aylantirib ko'rsatay sizlarga. Mana orqadan ko'rinishi. Hozir pozitsiyasini ham so'raymiz. Bu 2 emas, 2 dan baland. Bu nechinchi pozitsiya? 3. 3-chi pozitsiya 72 000 km yurgan probega. Qolgan hamma joyi radno, ya? Radno, radno. Kraska toza. Yo'q, kraska toza. Faqat naqd sotasiz, garantiya bo'ladi. Naqdga. Qayerdagi mashina? Sherobod. Sherobodning mashinasi. Kraskaga javob, hamma joyi zo'r. Beton qo'yilgan 10 kun bo'ldi. 10 kun oldin beton qo'yilgan, ungacha benzinda yurgan, ha? Nechtalik beton? 100talik. 100talik beton qo'yilgan. Telefon nomeri aytdik. 91. 91lik? 577. 577. 46. 46. Rahmat. Mana Lacetti sotiladi, 1.8 motor, yili 2009 yil, rangi oq, kraskasi toza. Yili 2009 metan o'rnatilgan, motor 1.8. 65 million deyilyapti. Nexia'ning narxini aytib turibdi egasi. Yana ham kelishtirib beradi, faqat naqdga. Baloni yangi turibdi. Mana shunaqa ko'rinishda hozir mana. Mana orqadan ko'rinishi. Aybga olmaysizlar, bozorda odam ko'p, yurish ham qiyin deydi. Kamera olish bu yerda tursin. Mana oldim. Salon qarang. Uka orqasini bir och. Salon super. Mana mana ko'rinishi. Rezina bor, chaqol taqilgan. Saloni kenggina, polni radno ekan mashina. Trabega 258 000 km yurgan. 65 aytilyapti, kelishtirib beradi yana. Faqat eshiklarni legirovka qilish kerak. Qolgan joyi toza. Amak telefon nomerini aytasiz. Telefon nomerini aytasiz. 99lik 575 6641 Jarqo'rg'onda mashinasi. Mana oq Cobalt bor, yili 2015 yil, 85 million aytilyapti, avtomat korobka ekan. 4-chi pozitsiya metani bor. Xo'p. Rangi oq. Kraskalari, petnolari bor. Direktda petnolari bor. Sakadiskga qo'yilgan, minnel balon qo'yilgan. Balon holati yaxshi turibdi. Xo'p. Yurish qiyin, odam ko'p. Orqa stop, mer stop qo'yilgan. Salonni ko'rsak, salon super. Xo'p. Koja chiqol taqilgan. Yana bar qo'yilgan. 113 000 km yurgan probega. Mana. Avtomat korobka richak. Qolgan joylari radnoy turibdi. Pulti yo'q. Polni radnoy, rezini bor. 85 million aytilyapti, kelishtirib beradi yana ham. Qayerda mashinasi bu? Uzundiki, uzundiki. Uzundi mashinasi, savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Telefon nomerini aytasizmi? 97lik 530 11 17. Mana oq Gentra bor, yili 2016 yil, 95 aytilyapti, yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. Mana ko'rinishi. Kraska qanaqa? Bir ikkita petnolari bor. Bu balonlari yangi turibdi. Mana bunda mashinani ko'rsatay sizlarga.
Hani tepeden. Bodırdı. Hop. Eşikler açılışı yaxşı. Salon süper. Çıxol takılıyor maşinaga. Rezine var. Hop. Ana salon. Radnoy turibdi. 73 000 kilometr yurgan probegi. 95 aytilyapti kelishtiradi. Savdo ham bo'ldimi? Nechaga bermadingiz? 83 ga berildi. 83 ga berilmagan, naqdga sotasiz. Telefon nomerini aytingiz. 90'lik 522 0433. Lasetti bor. Yili 2011 yil 75 million deyilyapti. 1.8 motor. Propan o'rnatilgan mashinaga. Sarasiyon mashinasi, balonlari yangi turibdi. HP balon qo'yilgan. Xo'p, oskraskalarini ham so'raymiz. Bu mesela odam juda ko'p tiqilib qolgan. Turtilib turtilib. Joy ochmasa, hech kim ochay demaydi. Salon super, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Mejigar pult o'rnatilgan. Mana ko'rinishi mashinaning 154 000 km yurgan probegi. Yili 2011 yil 75 million deyilyapti. Kraska qanaqa? Kraska shu orqa eshik bilan. Orqa eshik bilan krilloda bor. Savdo ham bildingmi? 65 bo'ldi. 65 bermadingiz, naqdga faqat. Naqdga? Xo'p. Sarasiyo dedingizmi? Sarasiyoni boshini. Telefon nomerini ayting. 97 97lik 808 808 3508 3508. Yili 2013 yilgi Gentra sotiladi. 80 million aytilyapti. Xo'p. Mana motor ko'rinishi. Metan o'rnatilgan, rangi qora. Balonlari yangi turibdi. Sunfuli degan balon qo'yilgan. O'zim har xil balon chiqib ketdi. Ravon ekan, Gentra. Salonni ko'ramiz. Salon super, pardasi bor. Mana bu yerlari ham chiroyli qilingan, chiqol taqilgan. Rezinlari joyida. 4-chi pozitsiya ekan mashina, mana luki ham bor. 80 millionga zo'r. Xo'p. Salonni ko'rsak, mana Pioneer magnetofon qo'yilgan. Skors Recheck. Bu 476. Bu probegi necha? 170 ha, 170. 170 yurgan ekan. 170 ming kilometr yurgan probegi. Kelishtirib beradi. 91'lik 517 22 57. Oq Gentra bor, yili 2016 yil dekabr oyida çıkan. 1.5 motor, mana metanol o'rnatilgan, rangi oq. 98 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Xo'p, balonlari yangi turibdi. Hektorra balon qo'yilgan, rangi oq, mana bu yerlari xrom qilingan. Mana nikel. Saka diskalar qo'yilgan. Mana bu yerlari ham ko'rishingiz mumkin. Metani. Xo'p, buni qanday ochadi? Sal qiyinda buni ochsam, mana zapaskasi ham joyida turibdi. Orqa stop o'ziniki, radnoy. Salonlarni ko'ramiz.
Salon super. Çıxol takılgan. Rezine enjoyda. Eşik açılış yapılışlar yaxtırdı. Probek. Probek düşünmadım bunu artık. Probek ne etti? 82 bin kilometre yürüyen. Savdaya mı böldü mü? Nesige vermedi? 90'a vermediyiz. Nasıl otası? Telefon numarada etin. 99'lik. 026. 26-65. Yani biz probek oh, kobold var. 1700 kilometre yürüyen değerli biz probek. Kraskalar ama cevap tozda. 100 milyon ayetli yaptı. İkinci pozisyon maşına. Görüyorlar. Balonları tozda. Yenge. Champiro balonu koyulgan. Yenge maşına. Bartırgen gablesi bölerek hem de malon. 100 milyon ayetlişi. Bana 1711 kilometre. Probek yürüyen salonum. Yenge kaç kez maşınıyken? Hiç kanakam kuradığın joyu yok. Bunu varyantan böyle adam. Fakat barter mi? Barter bese. Barter bese karısı var adam. Telefon numarı da etin. 90'lık 266. 0321. 0321.